Qashqadaryoda 7 yashar qizchaga o'gay otasi tomonidan jinsiy zo'ravonlik qilinganligi aytilmoqda. Keyin aytdim, "Men sizni xotiringiz bas bo'ldi" dedim. Og'ziga qildimi? Og'ziga qildi. Samarqand viloyati, Qo'shrobot tumanida gaz portlashi oqibatida bir oilaning 4 nafar a'zosi vafot etdi. Toshkentda yo'l transport hodisasi oqibatida haydovchi va 2 piyoda vafot etdi. Toshkentdagi mehmonxonada rossiyalik jurnalist o'lik holatda topildi. Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqlarda o'gay otasi tomonidan o'ziga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar qilgani aytilayotgan voyaga yetmagan qiz bilan bog'liq videolar tarqaldi. Holat yuzasidan bolalar ombudsmani munosabat bildirdi. Aniqlanishicha, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida 12-oktyabr kuni ichki ishlar boshqarmasiga qizning onasi tomonidan telefon orqali murojaat qilingan. 2021-yildan buyon birga yashab kelayotgan turmuş ortağı ayonun 2017 yılında tug'ilgan 7 yaşlı qiziga nisbatan zo'ravonlik harakatlarini qilganligi aytilmoqda. Holat yuzasidan Qarshi shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan darhol kechiktirib bo'lmaydigan tergov harakatlari boshlab yuborilgan. Og'ziga qildi. Ki og'zim kelmish turib yechib o'zim yo'qda iladi. Ayolga aytdim, ay eshik turmaydi dedim. Madam ma'lumot qilib qiladi dedim. Har kuni qilyaptimi? Har kuni ayin ketganda shu ishini qilyaptimi? Ayin xorda ishga ketganda xorda ma'lumot qilib qiladi. Aya, menga aytsang bo'laydi-ku, men xolangga aytsang bo'laydi-ku, balam uydan chiqargan qo'ymadimi? Ayol kimdir ki? Ay seni sen uyguraman dedi. Va bechara gidi cugarmak. Bolaga nisbatan ise tegishli tartibda sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan. Mazkur holat yuzasidan bolalar ombudsmani bola manfaatlari nuqtai nazardan o'z kuzatuvlarini olib borayotganligini aytib o'tdi. Samarqand viloyati, Qo'shrobot tumanidagi uyda gaz portlash oqibatida bir oilaning 4 nafar a'zosi vafot etdi. Tuman markazidagi Mustaqillik mahallasida 2 qavatli uyning 2 qavatidagi xonadonda portlash sodir bo'lgan. Dastlabki taxminlarga ko'ra, portlashga xonadonda gaz to'lib qolishi va xonadon egasi buni bilmagan holatda chiroqni yoqib qo'yganligi sabab bo'lgan. Oqibatda esa er va xotin, ularning o'g'li hamda qizi vafot etgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ushbu holat yuzasidan munosabat bildirmadi. Samarqand viloyati Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati bilan esa bog'lanib bo'lmadi. Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsiddinov holat yuzasidan prokuratura tomonidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilayotganligini, tuman gaz ta'minoti bo'limi mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilganligini ma'lum qildi. Hamda marhumlarning yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etib, hamdardlik bildirdi. Toshkentdagi mehmonxonada 3 kishi zaharlanishdan vafot etdi. Bu haqda bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsiddinov ma'lum qildi. Aniqlanishicha 2020
2024-yil 20-oktyabr kuni Murobod tumanida joylashgan mehmonxonada rossiyalik 2 nafar va o'zbekistonlik 1 nafar fuqarolarning jasadi topilgan. Ulardan biri rossiyalik 47 yoshli Inisa Papirnaya, Linta nashrining jurnalisti bo'lgan. Dastlabki sud ekspertiza xulosasiga ko'ra, marhumlarning o'limi noma'lum etimologiyali zaharlanishdan kelib chiqqan. Holat yuzasidan jinoyat kodeksining 186-moddasi, 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov ishlari olib borilmoqda. Toshkentda yo'l transport hodisasi oqibatida haydovchi va 2 nafar piyoda vafot etdi. Chilonzor tumani, Bunyodkor shoh ko'chasida 1985-yilda tug'ilgan haydovchi tomonidan Lacetti rusumli avtomashinasini boshqarib kelayotgan paytda yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan 71 va 60 yoshli fuqarolarni urib yuborgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ma'lum qilindi. Haydovchi rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi daraxt poyasiga to'qnashgan. Yo'l transport hodisasi natijasida haydovchi va 2 nafar piyoda olgan tan jarohatlari natijasida voqea joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov ishlari davom ettirilmoqda. Joriy yilning 22-oktyabr kuni navbatchilik qismidan tushgan xabarga ko'ra, taxminan soat 6:20larda Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasi, Bunyodkor stadioni tomonidan harakatlanib kelayotgan Lacetti davlat raqami 01U707TS avtolovda haydovchi boshqaruvni yo'qotib, Bunyodkor ko'chasida belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan fuqaroni urib hamda o'zi boshqaruvini yo'qotib, borib daraxtga urilgan. Natijada yo'lda belgilanmagan joydan kesib o'tgan piyoda voqea joyida vafot etgan. Mana ko'rib turibmiz, Bunyodkor ko'chasi fuqarolarimiz namoz o'qigani kelganda namoz o'qib bo'lib, yo'lda belgilanmagan joydan kesib o'tgan. Lekin mana voqea joyi sodir etilgan joy bilan mana yer osti yo'lini oralig'i 10-15 metr masofani tashkil qiladi. Lacetti rusumli avtolovimiz Yangi yo'l tumanidan Komolo masjidiga namoz o'qigani kelib, katta tezlikda bo'lgan rul boshqaruvini yo'qotib borib daraxtga urilgan. Lekin Novza masjidini to'g'risida radar moslamamiz ham o'rnatilgan va shu Novza masjidining yoniga mana temir panjara ham o'rnatilgan. O'sha yerdan fuqarolar o'tmasligi, yo'lda belgilanmagan joydan o'tmasliklari uchun. Sizlar bilan jurnalist Boysafar Xolmurzayev bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.